Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bizada gilos sezoni, xudo xohlasa, boshlandi. Xo'p. Ko'rishinglar mumkin, giloslarimiz отборный. Mana. Xo'p, narxlarini solishtiramiz. Xo'p, mana bu gilosimiz 1 kilosi 25 ming. Mana yana 25 ming. Xo'p, bu giloslarimiz chiroyli 10 ming so'mdan. Xo'p, endi bunga keladigan bo'lsak, отборный giloslarimiz, mana ko'rishingiz mumkin, yirik-yirik. Bularni 65 ming so'm. Ko'prog'iga 60 ming so'mdan qilib beramiz. Ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bizada keyin yana shirin o'riklar bor. Narxlari 10 ming so'mdan, olmalar ham chiqdi mana 15 ming shirin. 10 ming so'mdan o'riklar juda shirin. Manzilimiz o'sha TTZ bozor yonida, Gummaxonim ro'parasida. Kelaverasizlar, hisoblar, salomat bo'lsin.